Kaysır baktın sen biraz uçuşu başladı. İmran Uz Channel'dir. İmran Uz Channel'dir. For İmran Uz Channel. İmran? İmran Uz Channel. İmran Uz Channel, hayır. Assalamu alaikum. Aleyküm assalam. Muhammed Akhtar Can. İmran Uz kanalıya selam. İmran Uz kanalıya. İmran Uz kanalıya. Kanalıya selam aleyküm. Selam aleyküm. Selam. Biz avtobüsümüz geç girdik. Şurada yalnız. Karabölge. Karabölge fazla çıkalımız. İmran Uz kanalı abunacıları. Bana bize uçuşu başladık. Bana, bana salsın Medineci'yi. Mana bizi İmran Uz kanalı a'zolari, mana bizi mashhur gastinistaga hozir joylashyapmiz. Hamma joy chiroyli. Havo juda ham issiq. Chiroyli, chiroyli. Bu esa bizga berilgan xona, hammamizga alohida alohida xona berishdi. Shunchalik chiroyli kutib olishayotganiga ham rahmat kattakon. Assalomu alaykum, İmran Uz kanali obunachilari. Mana biz Medhill Inza kompaniyasi hamda yo'lda mana Oxun blog Dilmurodga biz bugun Hindistonda Kerlaga ketyapmiz. Assalomu alaykum. Kanal abunachilarim, mana biz Indira Gandhi International xalqaro aeroportidamiz. Bugun ish bilan Xudo xolasi Dilmurod akam boshchiligida ketyapmiz. Bugün xato qilsa, avvalam assalomu alaykum. Medhill Inza boshchiligida blog kanallari hozir Kerla. Kerla. Indiyaning Kerla shahriga ham sayohat ham ish bitib kelamiz. Ha, bu yerda bir ajoyib klinika, yana ham qulayliklari ko'p bo'lgan klinika, yangi texnologiyalar, yangi robototexnikalar, aynan mana shu klinika degan. Bu qaysidir tomonlama biz yurtdoshlarimizga bir foydasi bo'lsa, biz xursand bo'lamiz, chunki qancha foydali narsani ko'rsatsak, mana o'zlaring ko'rib guvoh bo'lyapsizlar. Nafaqat bu 5 ta biz olib kelgan bemor. Bu yerda mana hozir mana qizlar bundan tashqari o'z mablag'larini hisobiga kelgan bemorlarimiz ham juda ham ko'p. Hozir ikkitami ko'pda operatsiya bo'lganlar. 3 ta. Asaka paket barakalar. Bugun nariga. Ha, yana shular baxtiyor, baxtiyor. Baxtiyor ekan ona. Ko'z bo'yicha, ko'z bo'yicha operatsiya bo'ldilar. Ko'z bo'yicha bu operatsiyalar o'tdi. Ulardan 10 ning ko'z kim samolyot qarindi uchib ketdi. Qaysi bir baxtli insonlar ketdi faqat. Shunaqa natijalar juda ham ko'p. Ayrim ayrim haligi bizni vodiycha gapirganda kessak yotarlar bor. Yo mana shu o'tgan kessaklari mana shu yerga masalan ispariyaga bo'lib ketsin. Inshaalloh biz niyatimiz mana ko'pchilik duo qilib turibdi. Yorug' yuzlar bilan vatanga qaytish hamda bemorlarimizni yana hayotga qaytganini ko'rib xursandligimizni xursand deb turamiz. Faqat qo'llab turinglar, like bosinglar, yoqsa like bosing, like kommentariyada fikr boshladi. Xolasi bizga ham bir soatdan keyin Kerlaga uchib ketamiz, qaytib kelamiz. Jon qo'llab turinglar. Inshaalloh aeroportdan uchib borib Kerladan yengil jo'natma tashlaymiz. Biz kanalga video ketyapmiz.
aeroport. Buna aeroport içe girdik. Aeroport cüdeyim. Ahtarcan. For İmran Uz Channel. İmran? İmran Uz Channel. İmran Uz Channel, hi. Now we are going Calicut for hospital visiting. Calicut yan klinikaga tashrif buyurib ketamiz. İmran Uz kanaliga Muhammad Ahtardan salom. Mana biz domestik ketardi. Yana shu Hindiston. Bu yerda biz sayohat bugun domestik joydan o'tamiz. Domestik uch joy. Bilan birga bo'linglar, xudo xolasa. Kerdan juda ham chiroyli joylardan videolar hali tashlab boramiz. Aeroport ichkarisi, duty free'lari. 62 62 biz aeroportga uchib kirib oldik, alhamdulillah. Sabzan birga bo'lganlar, bir xolasa. Kerdadan qiziqarli, chiroyli, kerakli videolar haqida jo'natib turamiz. Restoranı kutup namazdan cöreye bu. Bana hizmet getirdiler. Televizör kurup adamlar reis vaktlerine vakit yapma geldi. Damal göçüyordu. Yedi. Damal olup oturuşuyordu bana. Kutluyum dedi. İstanbul adımız 3 saat uçardı. Bu degani endi juda ham katta. Masalan, Toshkentdan Zehringacha 2,5 soat bo'lsa, Jeddadan Kerlagacha 3 soat. Bu degani Toshkentdan ham O'zbekistondan ham uzoq uchamiz. Endi juda ham katta. Masha Spaceship degan samolyotda uchib ketamiz. Mana Ahtarjon, Madina ji. İmran Uz salom say. İmran Uz. İmran Uz. Muyedin Calicut. Mana dramatika bitta ketyaptilar. Hammadan oldim. Hammani videoga olib oxirida men qolib ketdim. Mana menga yo'l beryaptilar. Rahmat. Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Muhammad Ahtarjon. İmran Uz kanaliga salom. İmran Uz. İmran Uz kanaliga. Kanaliga salom alaykum. Salom alaykum. Muzika ketyapmiz. Vot Anis Turapa. Ey Dilmurat aka. Niye Murat aka jon? Dilmurat aka. Ha, Dilmurat. Sorry. Mana biz hozir keling. Samolyot ichkarisiga kiramiz. Ketamız. Bir de storopam kağıttılı. Bana hazır bizi kırıp ketamız. Salam. Hindistan. Halkaramız. Uşa uzun miyesine aeroportudamız. Mesne indigo samolyotu da hazır. Kıramız. İnşallah. Dilmuratjon akamız ham kelyaptilar. Sumkalar o'zlaridan olib yurib ketyapti. Assalomu alaykum, hurmatli İmran Uz kanalining obunachilari. Xudo xohlasa mana biz avtobusimizga yetib keldik. Tayyormiz.
Karabilge hozi chiqamiz. Bugun xudo xolasa tinch akanimni İmron o'z kanali obunachilari, mana biz 3 kishi boshladik. Mana, mana Salsina Madinaji. Mana samolyot uchishi boshladi. Duoda bir turinglar. Yosh chiroyli bo'lib sharaflab turibdi. Mana Imron oxuni blokka ketib ketibdi. Kirlan bir aylantirib adashtirib keladi shularni. Duo qilinglar. Xudo xolasi hammasi yaxshi bo'ladi. Biz to'g'risi haligi aylan negativchilar bor. Nazar qilib yuribsizlarmi? O'ynab qayoqqa bormanglar. Bu yerda mana Muhammad aytdan, Muhammad ishlayapman bu yerda. Meta India kompaniyasi İmron Uz kanali, Oxun Vlog kanali, xudo xolasa hamkorlikda bir yangi klinikani sizlarga ko'rsatmoqchimiz. Ajoyib mana shu klinika bizning O'zbekistonlik bemorlarimizga o'zlarini bir foydalari bilan yordam qilsa biz xursand bo'lamiz. Chunki biz quli joyda taklif qilamiz. Bu reklama emas, azizlar. Bu qanaqadir minnatda eshitganlar bir marta ko'rgan yaxshi. Minna bitta klinika mana ko'pchilik aytadi bitta klinika bilan ishlaydi-da, bitta klinika. Biz ko'ryapmiz shunaqa insonlarni. O'zimiz bilan ko'rgan ketdi. Aynan shu maqtalgan klinikani mana maqtashdi, bunaqa sharoitlari bor, bunaqa imkoniyatlari bor dedi. Yo'q, biz borib ko'zimiz bilan ko'raylik, real. Shu narsa bormi yo'qmi? Shu narsaga ishonch hosil qilish uchun aynan biz Kerlaga uchyapmiz. Xudo xolasa boramiz u yerda qulayliklar, shart-sharoitlar mana bizni O'zbekistondan keladigan vatandoshlarimiz uchun, qolaversa boshqa davlatlardan kelgan bemorlar uchun qanaqangi sharoitlar yaratilgan. Mana shu haqda ham biz qisqacha videolar qilamiz. Albatta shu sizlarning e'tiborlaringizga havola qilamiz. Mana ko'rayotgan bo'lsalaringiz bitta klinika bilan ishlaganmiz. Ya'ni men emas, qizlarimiz. Chunki men o'ylatgan jarayonlarni yoritib beruvchi insondan qolaman. Mana qizlarimiz Hindiston davlatida nechta klinika bo'lsa, hammasi bilan hamkor. Hammasi bilan chiroyli holda ishlayapti. Mana 5 ta bemorimiz bo'lsa, hozir 5 ta bemorimizda har xil klinikalarda, mana Akash klinikasida bor, Fox Memorial klinikasida bor, Fox Sports klinikasi. Qolaversa Max klinikasi bilan ham ishlashadi, Apollo klinikasi bilan ham. Spektrum. Ular juda ko'p yerda klinikalar aslida. O'shuning uchun aytib o'taman, qo'llab-quvvatlanglar, hozir samolyotimiz uchyapti, ko'tarilyapti. Uchish boshladi.
Aeroportdan tashqariga chiqdik. Juda ham issiq, 35-40 gradus. Вообще kun yovvatdi. Bu adam o'tirsa, xudo xolasa, Kerladan chiroyli videolar qilib yuboramiz. Jersey rahmet jersey'nin sarısı. Bu kara rengi ya. Ya da çıkalım. Bana aeroport köçeleri. Bana. Visitor. Kerala Visitor Center. Kerala getirdik. Bana. Beşinci gün yetip geldik. Mana bizani brazerlarimiz oldimizda ikki bo'lishibdi. Mana bizi Imron's kanal a'zolari, mana bizi mana shu gastinistaga hozir joylashyapmiz. Hamma joy chiroyli. Havo juda ham issiq. Chiroyli qizlari. Hozir registratsiya qilishyapti mana. Да, banana мы купили. Хорошо? Не хорошо банана. Не хорошо банана. Да, или хорошо. Да. Хамамыз эпиктадан хона. Аллах Таалаға құтты. Мен хонада. 605 Мен ханам. Bay bay. Haberi abadla geç. Bay bay. Bu ise bizi berilgan xona. Hamamizga alohida xona berishdi.
shunchalik chiroyli kutib olishayotganiga ham rahmat kattakon. Biz o'ylamagan edik shunchalik chiroyli qilib kutib olishadi. Deb juda ham chiroyli. Dan ko'chani ko'rsa bo'ladi. Mana gostinisi sharoitlari juda ham yaxshi, qulay gostinisiga keldik. Alhamdulillah mana toza, qulay, pokiza xonalar. Mana har birimizga alohidadan xonada berishdi. Mana juda ham toza kapyo. 7-chi etajda restoran bor ekan. Oho, vasillari 5 yıldızlı mehmanxonaga keldik. Mana. Mana dam olish joylari Madinacik. 5 yıldızlı mehmanxona juda ham qulay. Kerlarga kelsanglar shu mehmanxonani tavsiya qilamiz. Juda ham ozoda, chiroyli mana basseynlari. Inastranlar uchun, dam oladigan insonlar uchun kelgan mehmonlar uchun sharoitlar juda ham qulay. Mana bu yerda restoran qilib qo'yishgan. Mana. Thank you.